marta yig'latgan ekanlar payg'ambar alayhisalom hadicha onamni o'tirganlarda ey hadisha degan ekanlar dunyodan o'tib jannatga kirganimizdan keyin jannatda maryam ya'ni iso alayhissalomni onalari maryam va firavnni ayoli osiyo sizni kundoshlaringiz bo'ladi ular meni nikohimda bo'ladi degan ekanlar payg'ambar alayhissalom hazrati hadicha onam rasulullohni bor vujudlari bilan sevganligidan qizg'anib rashk qilib jannatdagi kundoshlardan qizg'anib yig'laverar ekanlar yig'laverar ekanlar Kız, qizlari Fatima onam ey otajon biror marta onamlarni yig'latganizni ko'rmagan edik nima sababdan onamlarni yig'latdingiz deganlarida janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ey ko'zimning qarosi qalbimnin mevasi fotima onangizlarni olloh uchun qilayotgan barcha toat ibodatlari olloh tomonidan manga ko'rsatildi zarracha nuqson zarracha kamchilik yo'q ekan hamma ibodatlari ollohda